23 bab. Davudqa Filistiyaliklar Qiyloq shahriga hujum qilib, qamonlardagi oshiqlarni bulang-talang qilib etibdi degan xabar yetib keldi. Shu sababdan Davud Parvardigordan: "Men berib, u Filistiyaliklar bilan urushaymi?" deb so'radi. Parvardigor uningga: "Sen berib, Filistiyaliklar bilan urushib, Qiyloqni qutquz" dedi. Davudning odamlari bo'lsa Davudga: "Biz Yahuda zeminida turuqliq qo'rqib Qiyloqqa Filistiyaliklarning qo'shinining oldiga hujum qilib borimizmi texi?" deyishdi. Davud yana Parvardigorning irodasini so'radi. Parvardigor uningga: "Men Filistiyaliklarni sening qo'lingga topshirdigan bo'lgandikin, sen Qiyloqqa bor" deb javob berdi. Shuningdan keyin Davud va uning odamlari Qiyloqqa berib, Filistiyaliklar bilan jang qildi. Ular Filistiyaliklarning mollarini tortib elib, ularni qattiq mag'lub qildi. Shunda qilib Davud Qiyloq aholisini qutqizdi. Ahimelekning o'g'li Abiyatar Qiyloqda tug'an Davudning yeniga kechib borganda, u o'zi bilan efodni elib olgan edi. Saulga Davud Qiyloqqa kaptu degan xabar yetib kelganda, Saul Davud darvoza va sepilari puxta shaharga kirib so'linib qopti. Bu Parvardigorning uni mening qo'limga topshirganligi dedi. Saul Davud va uning odamlarini qamalga elish maqsadida hamma lashkarlarini Qiyloqqa qarab yurish qilishga chaqiriq qildi. Davud Saulning o'zini qaslayotganligini bilib Abiyatarga: "Efodni akal" dedi. Ondan u Xudoga iltijo qilib mundaq dedi: "Ey Parvardigor, Isroillarni tanlagan Xudo, men Saulning meni deb Qiyloqqa kelib, butun shaharni xarob qilmoqchi bo'lganligini aniq angladim. Qiyloqning hokimlari meni Saulning qo'liga topshirarmi? Saul men anglagandek Qiyloq shahriga kelarmi? Ey Parvardigor, Isroillarni tanlagan Xudo, Fiqirga yo'l ko'rsatkaysan." "Saul keladi" dedi Parvardigor. "Qiyloqning hokimlari meni va odamlarimni Saulning qo'liga topshirarmi?" dedi Davud yana. "Topshirdi" dedi Parvardigor. Shunga Davud va uning odamlari taxminan jami 600 kishi Qiyloqdan chiqib, u yoqdan bu yoqqa oyinib yurishdi. Ba'zilar bu ahvolni Saulga yetkazdi. U Qiyloqqa bormaydigan bo'ldi. Davud cho'lda, tog'larda, ya'ni Zif cho'lidagi g'orlarda panohlanib turadi. Saul Davudni har kuni izlagan bo'lsa-mu, Parvardigor uning Davudni tutib olishiga yo'l qo'ymadi. Davud Zif cho'lidagi Xorash degan joyda turayotgan mezgilda Saulning uning jinini ilish uchun uni izlab kelayotganligini bilib qoldi. Saulning o'g'li Yonatan u yerga berib Davud bilan ko'rishdi hamda uning Xudoga bo'lgan ishonchini kuchaytdi. "Qo'rqma" dedi Yonatan uningga. "Otam hech qachon sana ziyonkashlik qilmaydi. Sen Isroiliyaning podshoyi bo'lasan. Men sendan qolsamla ikkinchi o'rindagi odam bo'laman. Buni otammi obdan biladi." U ikkisi Parvardigor oldida chin do'stlik uchun ahd qilishdi. Yonatan uyga ketdi. Davud bo'lsa avvalgidekla Xorashda turib qoldi. Zifliqlar Gibaqqa berib, Saul bilan ko'rishib uningga: "Davud Yeshimun cho'lining janubidagi Xakila degan egizlikka joylashgan Xorashdagi g'orlarda yoshirinib yuribdi. Podshoyi olam xohlagan chog'larda yo'lga chiqsila. Davudni qo'llariga o'tkazib beramiz" deyishdi. "Menga ko'ngil bilgunlar uchun Parvardigor sizlarga baxt ato qilsin" dedi Saul. "Endi sizlar yana berib
uning qayerda turayotganligini, uni kimning ko'rganligini aniqlab biqinglar. Manga ma'lum bo'lishicha, u to'limi quvi ekan. Shunga u odatda yoshirindigan ya'ni aniqlab chiqib, manga kelib haqiqiy ma'lumotni beringlar. Ondan men sizlar bilan billa u yerga boraman. Agar u yerda bo'lsa, uni Yahuda jamiyatlari ichidan topmay qo'ymayman. Zifliqlar yo'lga chiqib, Sauldan avval Zifqa qaytib keldi. Davud va uning odamlari bo'lsa, Maon cho'liga joylashgan Yeshimonning janubidagi Araba rayonida edi. Saul va uning odamlari Davudni izlashga mangdi. Davud buningdan xabar tepib, Maon cho'lidagi bir tix tog'ning yanida qoldi. Saul buni anglab, Davudni qo'g'lab tutish uchun Maon cho'liga bordi. Saul va uning odamlari tog'ning bu tarafi bilan mangsa, Davud va uning odamlari tog'ning u tarafi bilan mangatdi. Ular Saul va uning odamlaridan qutulish uchun oldirab kechayotganda, Saul va uning odamlari ularni tutimiz deb har tarafdan qo'rshavga ilishga boshladi. Lekin bir elchi kelib Saulga, "Tez qaytmasangiz bo'lmadi. Filistiyaliklar yurtimizga hujum qildi", dedi. Shuning bilan Saul Davudni qo'g'lamay, Filistiyaliklar bilan urush qilib qaytdi. Shu sababdan bu yer Qutulish qiyosi deb ataldi. Davud u yerdan chiqib, Engedi bo'stonliqidagi panohlanadigan g'orlarga o'rinlashdi.